O'rta Osiyodagi eng qulay va sifatli tibbiy sayohat xizmatlaridan biri Baku Medical Travel haqida siz bilgan va bilmagan 5 ta fakt. Birinchisi, dunyodagi eng sifatli va qulay narxlarda. Ikkinchisi, jahon standartlaridagi servis. Uchinchisi, Bakudagi eng sifatli va ishonchli tibbiy sayohat xizmatidir. To'rtinchisi, Dubayda bu narx 3 barobar qimmat. Bakuda ayni shu sifat, ammo qulay narxlarda. Beshinchisi, Ilhami DXP ismi bilan borsangiz 10% chegirma ham bor. Ular quyidagi xizmatlarni taklif qilishadi: professional darajada soch ekish, tish davolash, teri va lazer muolajalari, tanani top darajada parvarish qilish va logistika servislari. Baku Medical Travelni tanlasangiz, tanlovda adashmaysiz. Do'stlar, hammangizni Bakuda, Baku Medical Travelda kutib qolamiz. Hammaga omad, kuningizlar xayrli o'tsin.